Hududlarni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish, kambag'allikni qisqartirish, aholi uchun munosib turmush sharoitlarini yaratish borasida sektorlar kesimida sezilarli ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Xususan Toshkent shahar sektor rahbarlari, shahar prokuraturasi va ichki ishlar bosh boshqarmasi, shahar hokimligi, Shayxontohur tumani hokimligi hamda soliq boshqarmasi tomonidan amalga oshirilib kelinayotgan bu boradagi ishlarni e'tirof etish o'rinli. Ishchi guruh tomonidan atrofni obod qilish, hududlar infratuzilmasini yaxshilash, aholi uchun qulay sharoit yaratish muhimi 2023-2024 yillar kuz-qish mavsumi hozirdan puxta tayyorgarlik ko'rish ishlariga ham alohida e'tibor qaratilayotir. Xususan, Jangoh mahallasidagi 7 ta ko'p qavatli uylarning tomi profnastil qoplamasi bilan yopildi. 150 metrlik trassa issiq suv quvurlari yangilandi. Ko'p qavatli uylar bazalt qoplamasi bilan o'ralmoqda. Ichki ko'chalar ta'mirlanmoqda. Piyodalar yo'laklari yangidan qilinayotir. Bundan tashqari bolalar maydoni ham qurilmoqda. Ko'kcha mahallasida joylashgan 71-sonli maktabgacha ta'lim tashkiloti bazalt qoplamasi bilan qoplanmoqda. Shayxontohur tuman hokimligi tashabbusi bilan 2 milliardlik grant asosida IT o'quv dasturi o'z faoliyatini boshladi. Dastur doirasida Shayxontohur tumanida istiqomat qiluvchi 100 nafar talabgor yoshlar imtihon asosida tanlanib, 1 yil davomida maxsus o'quv dasturi asosida bepul o'qitilayotir. Ushbu o'quv dasturiga IT sohasida qiziqishi bor, ingliz tili va matematika fanlarini puxta bilgan 16 yoshdan oshgan yigit-qizlar taklif etiladi. O'qish davri 1 yil, haftada 6 kun dars mashg'ulotlari asosida mutaxassislarni jalb etgan holda o'tkaziladi. Kurslarni tamomlagan yoshlarga xorijiy yirik IT kompaniyalarida ishlash imkoniyati yaratiladi. Bu sohada yo'nalishlar juda ko'p. Ya'ni bu O'zbekistonni rivojlantirishga qanaqadir hissa qo'shishi ham mumkin degan maqsadda qaratildi. Chunki bu yo'nalish bo'yicha butun dunyo hozirgi vaziyatda butun dunyo shug'ullanmoqda. Amerika olamizmi, Koreyami yoki bo'lmasam boshqa qanaqadir mintaqalarni yoki davlatlarni oladigan bo'lsak, bu sohada ancha rivojlangan. O'zbekiston esa bu sohada sekin-asta rivojlanishni boshlamoqda. Xo'p, bu IT test topshirishdan maqsad asosan dasturlash bo'yicha boshqa davlatlarga chiqib bo'lsa ham o'shalar hammasini o'rganib, ya'ni o'zbekistonlik barcha o'sha yoshlarga o'rgatish niyatim bor. Ishchi guruh tashabbusi bilan tumanda ijtimoiy ko'makka muhtoj oilalar xonadonlarini ta'mirlab berishga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Xususan, Obunazir mahallasiga qarashli Uyg'ur ko'chasi 246-uyda yashovchi Naima Salimova 4 nafar farzandini yolg'iz o'zi voyaga yetkazdi. Yashash sharoitlari juda yomon bo'lgan xonadonni ta'mirlab berish bo'yicha onaxon murojaati sektor vakillari tomonidan o'rganilgach, ta'mirlash ishlari boshlab yuborildi. Oldin uylarim juda ham xaroba edi, to'kilib yotuvdi. Tomlardan chakkalar o'tardi. Keyin men ko'p joylarga murojaat qildim, bordim, yozdim. Keyin kelib mana ahvolimni o'rganishdi. Keyin yordam qo'lini cho'zishdi. Avvalambor muhtaram prezidentimizga kattakon rahmat deyman. Shunchalik sharoitlar yaratib berib, mana shunday uylarga yashashlikni harakat qilib, shularga bosh-qosh bo'lib, menga shunchalik yordam berishayotganiga nomimdan, oilam nomidan rahmatlar aytaman. Juda ham yaxshi, hamma sharoitlar bor. Bundan tashqari sektor rahbarlari va yoshlar o'rtasida uchrashuvlar tashkil etilib, ularning muammolari o'rganildi. Amaliy va ochiq muloqotlarda 70dan ziyod yosh ishtirok etdi. Uchrashuvda 10dan ziyod tadbirkorlar o'zlarining 350dan ortiq bo'sh ish o'rinlari bilan qatnashdi. Yoshlar tomonidan 30 ta murojaatlar kelib tushib, shundan 12 tasi joyida hal qilindi. Qolgan murojaatlarni esa mutasaddi xodimlar tomonidan hal qilish choralari ko'rilmoqda. Toshkent shahrida Yuju texnika institutida o'qiyman. Kontrakt masalasi hamda ishga joylashish masalasi bo'yicha mana masalamni hal qilib berishdi. Bundan oldin ham Hindistonga davolanish uchun borishim uchun mablag' yetarli bo'lmagan, lekin bitta yordam berildi. Hozir yaxshiman. Shartnoma pullarimni to'lab beramiz deyishdi. Keyin ishga joylashish masalasi bo'yicha yordam beramiz deyishdi. Bunday sharoitlar yaratib berayotgan prezidentimizdan minnatdorman. Jumladan, aholiga tibbiyotni yaqinlashtirish, sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish hamda kasalliklarning oldini olish maqsadida Toshkent shahar sog'liqni saqlash bosh boshqarmasi bilan hamkorlikda Shayxontohur tumanidagi Beltepa mahallasida sayyor tibbiy ko'rik tashkil etildi. Ko'rikda zarur tibbiyot jihozlari va malakali mutaxassislar jalb etildi. So'ngra bepul dori-darmonlar tarqatildi. Ko'rikda 500 ga yaqin fuqaro qatnashdi. Bu yerga ko'chma oftalmologiya markazi ham olib kelindi. Qon tahlil laboratoriyasi ham keltirilib, xohlovchilardan donorlik uchun qon ham olindi. Prezidentimizning qaroriga binoan aholiga yaqinlashish maqsadida mahallalarda tibbiy ko'riklar o'tkazyapmiz. Aholimiz bundan minnatdor bo'lyapti. 70 ta aholini tibbiy ko'rikdan o'tkazdik. Shundan 5 nafar aholimizga shifoxonada davolanish uchun yo'llanmalar bilan
ta'minladik. Bundan tashqari yotoqli bemor, yolg'iz keksalar hamda ijtimoiy ko'makka muhtoj fuqarolar xonadonlariga borilib, ularga bepul dori-darmonlar va oziq-ovqat mahsulotlari ulashildi. Joylarda epidemiologik osoyishtalikni barqaror saqlash, turli yuqumli kasalliklarning oldini olish maqsadida Beltepa mahallasidagi ko'p qavatli uylar yo'laklari, xonadonlar, bino yerto'lalarida sanitariya epidemiologik osoyishtalik markazi xodimlari bilan hamkorlikda dezinfeksiya ishlari amalga oshirildi. Bu kabi sa'y-harakatlar poytaxtimizning boshqa tumanlarida ham olib borilmoqda.